Assalomu alaykum. Bugun birinchi mavzu moddiy nuqta sanoq jism trayektoriya ko'chish yo'l tezlik. Demak, bu tushunchalarni birin-ketin ko'rib o'tamiz. Demak, birinchi mashqimiz. Mexanika bo'limining asosiy qismlarini toping. Mexanika 3 bo'limdan iborat: kinematika, dinamika va statika. Demak, javoblarimiz A, D, F bo'lar ekan. Endi ikkinchi savolda kinematika bo'limida nimalar o'rganiladi? Kinematika bo'limida demak harakat, ko'chish, demak tezlik, harakat va ko'chish. E'tibor qiladigan joyimiz harakatning sababi. U harakatni vujudga keltiruvchi sabab bu kuch hisoblanadi. Qandaydir shu sababdan bu dinamika bo'limiga o'tib ketadi. Demak, bunda ham A, D, F. Endi dinamika bo'limida nimalar o'rganiladi? Hozir aytib o'tdik, dinamika bu dinamikos, ya'ni kuch, harakat sababi. Demak, B va C ekan. Statika bo'limida nimalar o'rganiladi? Statika bu ya'ni oddiy mexanizmlarning muvozanat shartlari o'rganiladi. Shu sababdan muvozanat. Demak, bu yerda A qolar ekan. Endi 5-savolda o'rganilayotgan sharoitda o'lchami hisobga olmas darajada kichik jism bu moddiy nuqta deb ataladi. Moddiy nuqta. Demak, A javob bo'ladi. Moddiy nuqta bu o'rganilayotgan sharoitda o'lchami o'ta kichik bo'lishi kerak-da. Masalan, katta dalada uchayotgan barg. Mana shu moddiy nuqta bo'la oladi. Yoki-da samolyotni u shahardan bu shaharga harakati yo yerni quyosh atrofidagi harakati. Bunda yer moddiy nuqta. Endi qaraymiz 6-da. Humo arenasida xokkey bo'yicha musobaqa o'tkazilmoqda. Bu yerda quyidagilardan qaysi bir moddiy nuqta bo'la oladi? Endi mana Humo arena deyapti-da. Demak, Humo arenasida o'yin maydoni demoqchi. Ne emas, o'yin maydoni. O'yin maydoni moddiy nuqta bo'la olmaydi Humo arenasi uchun. Sababi buni maydoni Humo arenasining umumiy maydoniga nisbatan juda kichik deb hisoblayolmaymiz. Anchagina katta. Shu sababdan bu yo'q. Endi xokkey shaybasi. Xokkey shaybasini moddiy nuqta deyishimiz mumkin. Sababi xokkey shaybasi Humo arenasidagi ga nisbatan o'ta kichik. Demak, bu to'g'ri. Endi xokkey o'yinchisini moddiy nuqta deya olmaymiz. Sababi xokkey o'yinchisi ham bu muhitga nisbatan ancha katta demak hisoblanadi. Endi garajda turgan avtomobil. Bu yerda avtomobil garajga nisbatan moddiy nuqta bo'la oladimi deyapti. Demak, qaraydigan bo'lsak, bunda avtomobil garajga nisbatan ancha katta jism hisoblanadi. Masalan, avtomobilning uzunligini 4 metr desak, garaj 5 metr bo'lishi mumkin, maksimum 10 metrdir. Ya'ni bu masofalar biz o'lchami hisobga olmas darajada kichik deya olmaymiz-da. Shu sababdan demak bu moddiy nuqta bo'la olmaydi. Demak, yo'q deb javob beramiz. Xo'sh, endi keyingisi. Sakkizinchisi, quyidagi hollarning qaysilarida moddiy nuqtaga to'g'ri misol keltirilgan deyapti. A javobda 20 metr masofani bosib o'tgan mashina. Hozir aytib o'tganimizdek, mashinaning uzunligi 3 metr bo'lsa, 3 metrimiz 20 metrga nisbatan ancha katta miqdor. Demak, bu moddiy nuqta bo'la olmaydi. Endi Yunusoboddan Chilonzorga borgan mashina. Mashinaning uzunligi 3 metr bo'lsa, Yunusoboddan Chilonzorga bir necha kilometr. Demak, bu moddiy nuqta bo'la oladi. Demak, B javob moddiy nuqta bo'la oladi. C javobda sinfga nisbatan bola. Endi e'tibor bersak, sinfimizda kengligiga nisbatan bola ham moddiy nuqta bo'la olmaydi. Endi maktab binosiga nisbatan bola.
maktab binosiga nisbatan bo'la oladi, sabab maktab binosi anchagina katta hisoblanadi. Paxtakor stadionida o'tirgan tomoshabin Paxtakor stadioniga nisbatan ham moddiy nuqta bo'la oladi, sababi o'lchami anchagina kichik. Endi 9-si. Trayektoriyaga to'g'ri misol keltirilgan qatorni toping. Moddiy nuqtaning fazoda qoldirgan uzluksiz izi trayektoriya deyiladi. To'g'ri. Qorda yurib ketayotgan mashina qoldirgan iz. To'g'ri, sababi fazoda yoki o'sha bo'yada iz qolyaptimi, o'sha demak bu trayektoriya bo'la oladi. C javobda doskaga chizayotgan bo'r izi. To'g'ri. Sababi uning harakatini biz bo'rning izidan ko'rishimiz mumkin. Osmonda uchib kelayotgan meteoritning izi. Buni ham ko'rishimiz mumkin. Osmonda uchib kelayotgan meteorit izini ham. Endi tramplindan sakragan sportchi deyapti. Sportchi tramplindan sakragandan keyin u aynan bitta trayektoriya bo'ylab harakatlanishmaydi. Shu sababdan buni qoldirgan izini biz havoda ko'ra olmaymiz. Shu sababdan bu trayektoriyaga misol bo'la olmaydi. Bola hovuzni aylanib A nuqtadan D nuqtaga keldi. Demak, A dan birinchi B ga, keyin B dan C ga, keyin C dan D ga harakatlanib keldi. Bunda ko'chish qaysi? Ko'chish nima desa, ko'chish bunda boshlang'ich nuqta bilan oxirgi nuqtani tutashtiruvchi yo'nalishli kesma. AD kesma bunda ko'chish hisoblanadi. Yo'l bo'lganda edi, bunda AB plus BC plus CD kesma yo'l bo'ladi. Ko'chish desa boshlang'ich vaziyat bilan oxirgi vaziyatni tutashtiruvchi kesma hisoblanadi. 11. Quyidagi fikrlarning qaysilari to'g'ri? Jism harakati yoki tinch holati qaysi jismga nisbatan kuzatilayotgan bo'lsa, o'sha jism sanoq jismdir. To'g'ri. Sanoq jism xuddi sodda holatda harakatlanmay turgan jism hisoblanadi. O'shandan boshlab sanoq boshlanadi. B'da A sportchi yuguryapti, B sportchi o'tirib dam olyapti. Demak, mana B sportchi dam olyaptimi? Demak, B'ni biz sanoq jism deb olishimiz kerak bu holatda. Endi bizga nima deyapti? A sportchini sanoq jism desak bo'ladi. Demak, bu xato. Sabab biz B sportchi dam olyapti. Endi C'da mashinalar qatnaydigan trassa chetidagi daraxt. Haqiqatan daraxt sanoq jism bo'la oladi, sabab daraxt bitta joyda ko'chmay turadi. To'p tepib ketayotgan futbolchi. To'p sanoq jism desak bo'ladi. Yo'q, sababi to'p harakatlanib turadi. Kechqurun osmonda svitlarni yoqib o'chirib ketayotgan samolyot. Yulduzlar sanoq jism desak bo'ladi. Bu to'g'ri, sababi yulduzlar ham harakatlanadi, lekin yulduzlarning harakati bizga nisbatan ancha sekinlik bilan seziladi. Ya'ni biz aytaylik kechasi 10 soat davomida yulduzni ko'zimiz bilan kuzatsak, yulduz deyarli o'z koordinatasini o'zgartirmaganday bo'ladi, sabab ularda sanoq jism desak bo'ladi. 12-da trayektoriya shakliga qarab mana demak bitta to'g'ri chiziq bo'lishi mumkin yokida qandaydir egri chiziq bo'lishi mumkin. Demak, trayektoriya to'g'ri chiziq va egri chiziq bo'lishi mumkin. Endi qanday harakat turlarida yo'l ko'chishdan kichik bo'ladi? Demak, mana sizlarga asosiy xulosa yo'l doimo katta yoki teng ko'chish deymiz. Demak, yo'limiz doimo ko'chishdan demak yo'limiz doimo ko'chishdan katta yoki teng.
Bu qayerdan kelib chiqdi? Demak, mana bu egri chiziqqa qarasak ham yoki 10-misolimizga qaraylik. 10-misolimizda mana AB, BC, CD trayektoriya bo'ylab harakatlanyapti-dagin. Bunda yo'li ko'chishdan bir necha barobar yuqorida, ya'ni katta. Yo'limiz ko'chishdan doimo katta. Endi qachon teng desak, masalan, to'g'ri chiziq bo'ylab harakatlansa-da, to'g'ri chiziq bo'ylab harakatlansa, yo'li ham, ko'chishi ham bir-biriga teng bo'ladi. Endi egri chiziq bo'ladimi, to'g'ri chiziq bo'ladimi, ko'chish hech qachon yo'ldan katta bo'lmaydi. Demak, shartda nima deyapti? Yo'l ko'chishdan kichik deyapti. Demak, bu hozir aytib o'tdik, kichik bo'la olmaydi. Sababdan D javob bo'ladi bizda. Yo'l ko'chishdan kichik bo'lishi mumkin emas degan. Endi keyingisida qanday harakat turida yo'l ko'chishdan katta bo'ladi deyapti. Qanday harakat turida yo'l ko'chishdan katta bo'ladi? Hozir aytib o'tdik. Egri chiziq bo'lsa, ya'ni egri chiziq bo'lsa, demak bu javobimiz C javob. Endi shu yerda mana hech qanday harakat deganimiz chiqib ketadi. To'g'ri chiziqli harakat ham chiqib ketadi. Endi aylanma harakatni ko'rsak. Aylanma harakatda jism bir marta to'liq aylansa, uning yo'lini L desak 2πr ga teng. Ko'chishi esa 0 ga teng, sababi boshlang'ich nuqta bilan oxirgi nuqta tutashadi. Demak, bu ham to'g'ri. Ya'ni yo'limiz ko'chishdan katta. Endi qanday harakat turida yo'l ko'chishga teng? Demak, to'g'ri chiziqli harakat bo'lganda yo'limiz ko'chishga teng ekan. Xaritada o'quvchining uyi va maktab orasidagi masofa 2 kilometr ekanligi ko'rsatilgan. O'quvchi uyidan maktabgacha borganda 2700 kilometr bosib o'tdi. Bu holatda o'quvchining qaraymiz. Mana demak, xaritada qandaydir mana A nuqta bor ekan, B nuqta bor ekan. O'sha xaritada demak, o'sha xaritada demak 2 kilometr deb ko'rsatilgan ekan. Mana 2 kilometr deb ko'rsatilgan ekan. O'quvchi esa mana bunday qandaydir harakatlanyapti-dagin, o'shanga boryapti. U esa 2700 kilometr bosib boryapti. 2700 kilometr. Bu holatda o'quvchining trayektoriyasi qanday? O'quvchining trayektoriyasi deganimiz mana bu qizil chizig'imiz. Bu demak o'z-o'zidan egri chiziq. Agar teng bo'lganda edi, u ham 2 kilometr bo'lganda, o'shanda to'g'ri chiziq deyishimiz mumkin edi. Endi telefon xaritasida Nozimaning uyining, uning maktabga borish ko'rsatilgan, ajratib ko'rsatilgan to'g'ri chiziq nimani bildiradi? Demak, chizmas bu bitta bo'lsa kerak. Mana qaraymiz. Rasmda Nozimani mana bu uyi, demak mana bu esa uni maktabi bo'lsa kerak. Shunda qarasak, agar bizda mana bunday yo'nalishli kesma bo'lganda edi, shunda to'g'ri chiziq deyishimiz mumkin edi. Lekin bunda ko'rib turibmiz, uni yo'nalishi mana bunday egri chiziq bo'ylab harakatlanyapti. Egri chiziq bo'ylab harakatlanyapti. Demak, bunda nima deyilgan ekan? Ajratib ko'rsatilgan chiziq nimani ifodalaydi? Demak, ko'chishmas. Sababi ko'chish desak, boshlang'ich va oxirgi vaziyat tutashtiradi. Yo'l. Bu to'g'ri. Trayektoriya. Bu ham demak to'g'ri